Yap yangi kelin. Shoshma, choy poyini qo'ygan. Men o'rtoqlar bilan choyxona ketyapman. Chiqaramdik, mana aytganim bo'ladi. Bu uyda erkak kishi aytgani bo'ladi, tushundingmi? Uni ko'rsan, uylar yig'ishib turgan, maketdan. Bu uyda mana aytganim bo'ladi, ayol kishi aytgani bo'ladi, tushundingizmi? Men hozir klubga boraman, siz kelgunimgacha ularni yig'ishtirib qo'ying. Tushundingiz-a? Nimadan boshlasam ekan, ha? Agorki vkuzla